Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz, aziz obunachilar. Sizlarga идеальный состояние da, четкий narxda, shokolad narxda, o'zini цвет ham shokolad rang, choco rangda. 4-pozitsiya avtomat коробка 2023 yilda ishlab chiqarilgan Cobaltimizni обзор etib o'tamiz. Videoni boshlashdan oldin bir like bosib qo'ying. Kanalimizga подписка tugmasini bosmay ko'rib turgan bo'lsa, сразу подписка bosib qo'yinglar, hurmatli obunachilarimiz. Nechun desa, xudo xolasa, bir-biridan zo'r, четкий narxlarda mashina qo'yib borishni davom etamiz. Shu bizani поддержка etib, like bosib, подписка larimizni bosib qo'ysa, xudo xolasa, zo'r-zo'rlarni chiqarib beramiz. Xo'p, mashinamiz 2023 yil aytib o'tdik. Choco rangda, краска lari абсолютно toza. Mashinamiz 68 ming пробег yurgan. Holati идеальный, hech yerida qirchiq pirchiq defektlar yo'q. Kuzovlar ham полный полировка bo'lgan. Aynan ko'rib turganlaringizdek, paket yumshoq balonlar qo'yilgan, состояние si top-toza hali. ABSlari bor. Salon qismini o'tadigan bo'lsak, мазза ko'rib turibmizlar. Чехол, полик, апельсин цвет da, metan 3 поколение, CC3 monitor, пробег lardan bir qator ko'rsatib o'tsak, 68 ming пробег. Yine arka taraflari torpedo обшивка lar qirchiq pirchiq qirilgan yerlari yo'q. Yine ko'rib turganlaringizdek, идеальный mashin. Kuzovlardan bir qator проверка ettirib olasizlar краска sini. Balonlar ham top toza, metan bor. 2023 yil. Narxi esa 140 million so'm pul. Ustunda kelishib ham beramiz. Avtokredit, barter, hamma variantlar bor. Faqat avtokredit Xorazm прописка ga chiqadi, shuni ham aytib o'tsak. Necha so'm bilan chiqishi, necha so'mdan tushishi, grafiklari kimga qiziqarli bo'lsa, video ostida telefon nomerlarimizni yozib qoldiramiz. Telefon qilsangizlar, batafsil ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p. Xullas, mashinamiz kimga yoqqan bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, bemalol Avtomir avtosalonimizga kelib ko'rib, ustunda xarid qilsangizlar bo'ladi. Ustalarimizni olib kelib, проверка ettirib, haydab, test drive etib, 100% toza mashinamiz. Yana состояние sini qaranglar, olov bo'lib turibdi. Tayyor, расход yo'q, hazzab haydaysizlar, xudo xohlasa. Esa boya aytganimizdek, layklarni bosib, подписка larni esirtirib bosib tashlaymiz, xudo xohlasa. Bir-biridan zo'r mashinalarni qo'yib borishni davom etamiz. Biz yana bir поддержка etsizda, chiroyli narxlarda mashinalarni qo'yib beramiz. Mashina dim toza lekin. 1000 marta eshitgandan kelib bir marta ko'r deydilar-ku. Shu gap shuna. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.